Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. Aholi bandlik ko'maklashish markazi tomonidan 2022 yil davomida quyidagi ishlar amalga oshirildi. Jumladan 2000 nafardan ziyod ishsiz fuqarolarning bandligiga ko'maklashildi. Bular quyidagi yo'nalishlarda amalga oshirilgan. Ya'ni 1600 nafar fuqarolar korxona tashkilotlaridagi mavjud bo'sh ish o'rinlariga, 450 nafar fuqarolar kasb hunariga o'qitish orqali va 500'dan oshiq fuqarolar haq to'lanadigan jamoat ishlariga va qolgan qismi kvotalangan ish o'rinlariga teng taqsimlangan holda bandligiga ko'maklashildi. Bugungi kunda xabaringiz bor, hududlarda, mahallalarda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari rejaga muvofiq belgilangan chora-tadbirlarga asosan tashkil etilib kelinmoqda. Temir daftarda turgan, ayollar daftarida turgan ishsizlarni keng qamrovini amalga oshirish maqsadida 2022 yil davomida 12 marotaba bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Ushbu bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasida qariyb 300'dan ziyod fuqarolarga yo'llanmalar berilib, bandligiga ko'maklashildi. Tumanda aholi bandligiga ko'maklash chora-tadbirlar ishlab chiqilib tasdiqlandi. Ushbu chora-tadbirga muvofiq 2023 yil davomida 3000'dan ziyod ishsiz fuqarolarni bandligiga ko'maklashish, jumladan 2000 nafar fuqarolarni doimiy ish o'rinlariga ishga joylashtirish va haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etish va tegishli ish beruvchi korxonalarni subsidiya mablag'lari asosida rag'batlantirib, ushbu ajratilayotgan subsidiya mablag'lariga ishsiz fuqarolarni imtiyoz qo'llagan holda tegishli xususiy korxonalarga ishga joylashtirish masalalari asosiy yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Hurmatli brifing ishtirokchilari, 2023 yil uchun hududiy mahallalarda mehnat yarmarkalari tashkil etish rejasi ishlab chiqilgan. Unga ko'ra har bir mahallalarda ishga joylashtirish kunini tashkil etish belgilab olingan. E'tiboringiz uchun rahmat.